Assalomu alaykum. Hovli olma, qo'shni ol deganlarida Kattaqo'rg'on shahridan sizlarga ajoyib bo'lgan xonadon topib qo'yganmiz. Qani, uyni обзор qilib chiqamiz, ketdik. Ushbu hovlimiz 108 kvadrat metrda joylashgan. Ushbu hovlimizda to'rtta xonalari bor. Xonalarni birin-ketin sizlarga tushuntirib chiqsak. Birinchi xonamiz bor. Birinchi xonamiz 4 metrga 3 metr, 4 ga 3 deyiladi, ya'ni hammom. Operator yuring, ko'rsataman ichkaridagi uylarni ham. Ushbu hovlimizning ikkinchi xonasi, ikkinchi xonasini sizlar o'zlaringiz uchun спальный holatda ishlatsanglar bo'ladi. Remontlari o'rtacha holatda turibdi. Ushbu hovlimizning uchinchi xonasi, ya'ni oshxona bu. To'g'rimizda esa mehmonlar uchun mehmonxona ham bor. Ushbu mehmonxonamiz ko'rib turganlaringizdek juda ham katta, remonti o'rtacha holatda. Ushbu hovlimiz 29 500 AQSh dollari belgilanyapti. Bizning kanal nomidan chiqib aloqaga chiqsanglar, yanada arzonroq qilib beradilar. Ushbu xonadonimizning manziliga keladigan bo'lsak, Botir Shukurga yetmasdan o'ng tomonda joylashgan. Ushbu xonadonimiz kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqamiz.